Men Rahmatullayev Dilshod, Surxondaryo viloyati Boysun tumanidanman. 5 yil oldin burnum singan. Shu sababli 5 yildan beri to'liq nafas ololmay yurardim. Erta 10 barlik sistemada bo'lsa 6-7 barlik qilib shunaqa qilib nafas olib yurardim. Tanishlarimdan so'rab, internetlardan ko'rib shu Lor Center nuvasini topib keldim, Shavkat akani. U kishi operatsiya qildilar. Operatsiya zo'r, og'riqsiz. Eng nimasi arzon narxlarda va kutganimdan ham yaxshi chiqdi operatsiyadan. Hozir burundagi nima gips yechib tashlandi. Men o'ylamagandim bunaqa nafas olishimni, chunki 5 yildan beri bunaqa to'yib nafas olmagandim. Va sizlarga ham tavsiya qilaman. Eng yaxshisi Toshkent Lor Center.